Odatda ko'p qavatli uylarda yashovchilarning ayrimlari uydan tashqarida yoki kirish yo'laklarida qoldiriladigan buyumlarning yo'qolishidan shikoyat qilishadi. Ko'p holatlarda esa xonadon sohiblari kirish eshiklarining qulflanishiga va kuzatuv kameralarining borligiga ishonib, o'z mulklariga nisbatan loqaydlik qilishadi. Bu esa o'z navbatida o'g'rilik sodir etishga moyil bo'lgan shaxslarga sharoit yaratib beryapti desak xato bo'lmaydi. Poytaxtning Mirobod tumanida joylashgan ko'p qavatli uylarning yo'laklari va eshiklarining har birida mana bunday eslatmalarga ko'zingiz tushadi. Unda ushbu xonadonlarda yashovchi fuqarolarga asosan velosiped va bolalar aravachalarini kirish yo'laklarida qoldirmaslik haqida ogohlantirilgan. Xo'sh, xonadon sohiblarining hammasi ham ushbu eslatmalarni o'qib, unga amal qilishadimi? Eslatmani hamma o'qimaydi deb o'ylayman. Chunki lekin eslatmalar har bitta xonadon yo'laklariga kirish qismlariga qo'yilgan, uni tashqari ogohlantirganmiz. Uni o'qiganda amal qiladigan odam bor, amal qilmaydigan odam bor, so'qqolimni qaraydigan odam bor. Fuqarolar yana shuni ham tashab qo'ymasdan baribirga ham har kirganimizda ogohlantirib etib o'tamiz shu bo'yicha. Xalqimizda ko'za kunda emas, kunida sinadi degan naql bejizga aytilmagan. Takror ogohlantirishlarga qaramasdan o'z mulkiga nisbatan loqaydlik bilan qarash holatlari afsuski ba'zi bir fuqarolarimizda uchrab turadi. Ko'p qavatli uyning 4-chi qavatida istiqomat qiluvchi xonadon sohibasining ana shunday e'tiborsizligi o'g'riga qo'l keldi. 17 yanvar kuni soat taxminan 23:00 larda yo'lak eshigining ochiq qolganidan foydalangan noma'lum shaxs xonadon eshigi oldida qoldirilgan bolalar aravachasini osongina olib ketgan. Ko'p qavatli uyda kameralar bor. Chiqishda chiqib ketayotgan mahalla shu kameraga kapishon, qora kurtka kapishonda bo'lganligi sababli yuz qismi tushmagan, yuzini aniqlash imkoni bo'lmagan. Shunda kamerasini olib chiqib ketgan. Hozirda shu o'g'rini ushlash choralari ko'rilmoqda. Aslida jinoyatning katta kichigi yo'q. Mahallada sodir etilgan har qanday huquqbuzarlik ham ushbu mahalla obro'siga ta'sir ko'rsatishi mumkin. Afrosiyob mahallasi oqsoqollari ham ushbu voqeadan so'ng ichki ishlar xodimlari ishtirokida sodir etilgan jinoyatni muhokama qilishdi. Shu o'rinda ichki ishlar xodimlari fuqarolardan profilaktika inspektorlari va mahalla faollari ishtirokida olib borilayotgan ishlarga loqayt bo'lmasdan, aksincha birgalikda jinoyatni sodir etilishini oldini olish va o'z mulklariga e'tiborli bo'lishga chaqirishdi.